Yunusov Shuhrat Abduxalilovich 1982 yilda Andijon viloyatining Xo'jaobod tumanida tug'ilgan. Yunusov Shuhrat 2015 yil 19 may kuni Rossiya Federatsiyasining Moskva shahriga mavsumiy ishlar bilan shug'ullanish maqsadida borib, u yerda Sodiq Samarqandiy, Abdulloh Zufar va boshqa xalqaro terroristik tashkilotlar targ'ibotchilarining ta'siriga tushgan va yashirin jamoatlarda ishtirok etgan. Keyinchalik Turkiya davlati orqali Suriyaga o'tib, bu joydagi Imom Buxoriy katibasi xalqaro terroristik tashkiloti tarkibiga borib qo'shilgan va jangovar tayyorgarlikdan o'tgan. Hozirda ushbu terroristik tashkilot safida jangovar harakatlarda ishtirok etib kelayotganligi haqida tezkor ma'lumotlar olingan. Huquq-tartibot idoralari tomonidan olib borilgan surishtiruv, tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Yunusov Shuhratga nisbatan 2017 yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244 prim 1 moddasi 3 qismi AG bandlari jamoat xavfsizligi va jamoat tartibiga tahdid soladigan materiallarni tayyorlash, saqlash, tarqatish yoki namoyish etish 244 prim 2 moddasi 1 qismi diniy ekstremistik, separatistik, fundamentalistik yoki boshqa taqiqlangan tashkilotlar tuzish, ularga rahbarlik qilish, ularda ishtirok etish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, ijtimoiy tarmoqlar orqali o'zining radikal, diniy ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilib kelayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.